Assalomu alaykum olamiz dasturchilar. Sizlar bilan bugun Javaga kompyuterimizda qulay muhit yaratib olamiz. Buning uchun biza JDK download deb yozaman. Download. Hop, Google ga kirib yozamiz buni va bu JDK o'zi nima? JDK bu Java Development Kit qisqartmasi hisoblanadi. Buni ichida Java ga tegishli bo'lgan compiler mavjud, runtime environment va tayyor kutubxonalar mavjud. Bu bizga qulay muhit yaratib berish uchun kerak bo'ladi. Hop, oracle.com degan sayti bor. Shu saytga kiraman. oracle.com ga qarab pastga tushaman. Ana endi bu yerda birinchi Linux turibdi. Agar sizlarning operatsion sistemalar Linux bo'ladigan bo'lsa, Linux uchun ko'chirib olasizlar. Agar macOS bo'ladigan bo'lsa, Mac ga va Windows bo'ladigan bo'lsa, Windows ga ko'chirib olamiz. Hop, MC installer variantini sizlarga tavsiya qilaman. Osonroq ko'chirib olamiz. Ustiga mana bitta link bo'ladi. Ustiga bossak ko'chirib oladi. Menda уже ko'chib bo'lgan. Shuning uchun atmayman beraman. Hop, buni ko'chirganimizdan keyin o'rnatish juda ham sodda. Next qilib ketaverasizlar, o'zi bizga hal qilib beradi. Oxirida install knopkasi qo'yiladi. Knopkasini bosib olganimizdan keyin bizga kompyuterimizga o'rnatib beradi. Ana endi buni o'rnatib olganimizdan keyin bizga IDE, ya'ni bizga kod yozadigan dastur kerak bo'ladi. Buning uchun kod yozadigan IDE'lar ko'p. Hop, eng mashhurlardan biri men ishlatadiganim IntelliJ. Hop, IntelliJ IDEA. IDEA deydi. Hop, down bizga jetbrains.com degan sayt bor. Mana Google ga IntelliJ IDEA deb yozamiz. Download ham deb yozib qo'ysak bo'ladi. Bizga IntelliJ IDEA ni mana ko'radigan bo'lsa jetbrains.com ga kiraman. Hop, bu bizga sirazi pro versiyasi, ya'ni bu pulli versiyasini chiqarib beradi. Bizga pulli versiyasi kerak emas. Hop, bizga tekin versiyasi kerak. Kelli cho'ta. Hop, Community Edition deb yozaylik. Community Edition. Shunga kiramiz. Hop, kiradigan bo'lsam, menimcha shu Community Edition ga kirgizib berdi. Ana endi bu tekin Community Edition da nimagadir JetBrains ham o'zgartirib yubordim. Saytim deyman-da, hozir kirib ko'ringlar bir. Sizlarga bir Explorer bo'ladi. Buning ichida ko'plab ID'lar mavjud JetBrains saytining ichida. Ya'ni dasturlashga qulay muhit yaratib beradigan IDE'lar. Hop, misol uchun IntelliJ IDEA. Hop, ko'radigan bo'lsak, bizda ikki xil mavjud, ya'ni Ultimate va Community Edition. Hop, Community da bizda Java ga yetadigan hamma narsa bor. Shuning uchun buni ko'chirib olamiz. Mana download deb bosaman. Bu tekin. Download bosgandan keyin mana ko'chirishni boshladi. Buni ham o'rnatib olish qiyin emas. Ko'chib bo'lgandan keyin 600 MB dan oshiq ekan. Next qilib ketaveramiz va oxirida install deb bosib olsak, xudo xolasa kompyuteringizga o'rnatib olinadi. Mana bugungi darsda biz Java dasturlash uchun qulay muhit yaratib oldik.